Kechirasiz, moshina парковка qilishga yordam berib yuborolmaysizmi? Mayli, xo'p. Bak yanıyor bak içimde, taşıyor kalbimden. Mana kalitingiz. Rahmat katta. Yaxshiligingiz qanaqa qaytarsam bo'ladi? Shunaqa holat bo'lmasligi uchun права ni o'qib olish kerak, yaxshi qiz. Ha, yaxshiligi keladigan bo'lsak, bu arzimagan ish. Sog' bo'ling. Agar xohlasangiz, kofe olib berardim. Buni o'ylab ko'rish kerak. Manda chiroyli qiz chaqirayotganda o'ylashga balo bormi? Bak yanıyor bak içimde, taşıyor kalbimden. Düşerim yüksekten, gözlerimden göz. Kofe uchun rahmat. Lekin pulni men to'layman. Yo'q, ey, unaqa xijolat qilmang. Xijolat bo'layotgan bo'lsangiz, keyin safar to'laysiz. Geçmem seni sevmek. Bak yanıyor bak içimde. Hammasi uchun rahmat. Kofe uchun alohida rahmat. Mayli unda. Shu yerda turasizmi? Mana shu yerda turaman. Ertaga ko'rishamiz ishxonada. Yordam bersangiz xursand bo'lardim.